Mahalliy kengashlar faoliyatini rag'batlantirish, ularning eng yaxshi va samarali tajribalarini ommalashtirish masalasida har yili viloyat, tuman va shahar kengashlari o'rtasida eng namunali mahalliy kengash tanlovini tashkil etish belgilangan. Navbatdagi lavhamiz Zomin va Zarabdor tumanlarida tanlov doirasida tashkil etilgan seminarlar tafsiloti haqida. Ishchi guruhning navbatdagi tashrif hududi Zarabdor tumani bo'ldi. Dastlab tumandagi Oltin Vodiy madaniyat saroyida tashkil etilgan saylovchilar bilan uchrashuv bugungi faoliyat mezonlarining hayotiy ifodasi, aholi fikr-mulohazalarini tinglash va sessiya muhokamalariga tatbiq etish kerakligini ko'rsatdi. Shundan so'ng seminar ishtirokchilari tumandagi Navoiy mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Zarabdor tuman sport maktabiga qarashli 240 o'rinli jahon standartlariga mos stol tennisi sport majmuasida bo'lib, yoshlarga yaratilgan imkoniyatlar bilan tanishishdi. Hozirda ushbu sport majmuasida 200 ga yaqin iqtidorli o'g'il-qizlar sport bilan shug'ullanishmoqda. Seminar bu hozir 8-tumanda o'tkazilishi. Seminarlarning o'tishidan asosiy maqsad tumandan saylangan deputatlarning bugungi kunda olib borayotgan ishlari, kotibiyatlarning olib borayotgan ishlari, budjetdan ajratilayotgan pullarning shaffof o'z joyida, demak, ishlatilishini nazorat qilish mana shu deputatlar zimmasiga yuklatilgan. Nafaqat bu yo'nalishda, qolaversa maktab va maktabgacha ta'lim, demak oliy ta'lim muassasalarida, sog'liqni saqlash muassasalarida, umuman qurilish sohasi bo'lsin, barcha sohalardagi ajratiladigan pullarning joylarda shaffof, demak, ishlatilishini nazorat qilish bizni zimmamizga yuklatilgan. Shuning uchun mana hozirgi o'tkazilayotgan seminarimizning asosiy maqsadi ham mana shunga qaratilgan. Delegatsiya a'zolari shuningdek tumandagi Yoshlik mahallasidagi ko'ngil ochar ko'cha infratuzilmasi bilan ham tanishdi. Ta'kidlash lozim, zamonaviy xizmatlar koloritini kengaytirish maqsadida tashkil etilgan mazkur manzilda 10 ta zamonaviy savdo do'konlari, ko'chma va yengil konstruksiyali 30 ta xizmat ko'rsatish obyekti joylashtirilgan. Tadbir yakunida kengashning ijro hokimiyati bilan hamkorligi, mahalla yetiligi va yoshlar bilan ishlash tajribasi deputatlar tomonidan yuqori baholandi.